inson tug'iladi va o'ladi. Unga muhlat beriladi. O'rgansin, tushunsin va agar xato qilgan bo'lsa, oxirida to'g'risini topib, o'zini tuzatsin deya. Maqsadga o'taman. Ertaga mamlakatning barcha gazetalarida e'lon berilsin. O'zini erkak deya atab, ayol tanasini sarmoya qilgan begunoh bolalarni zaharlab, onalarni ko'z yoshini to'ktirgan vijdonsizlar vafot etdi. Nima demoqsan o'zi? Tushunmaganing tabiiy hol. Chunki sen uchun e'lon bugun berib bo'lindi. Bayram Durulmos vafot etdi. Nimalar bo'lyapti? Bu nima degani? O'lgan kim? Kim o'ldi ablah?